Assalomu alaykum, mani ismim Diloram. Man bolalar massaji Qushbegi filialining masteriman. Xullas, 10 yillik hamshira va Nazokat opam bilan noldan birgamiz. Mani ismim Oydin. Man bolalar massaji Qushbegi filialini masteriman. Man Nazokat opam bilan tosh davridan birgaman. Mani ismim Zilola. Nazokat 79 Qushbegi filialida master bo'lib ishlayman. Man oldin Oxunboboyevda медсестра likni bitirib, keyin Nazokat opamni ko'rib qolib, massaj sohasiga qiziqib, Nazokat opamda o'qib, endi masterlari bo'lib ishlayapman Qushbegi filialida. Assalomu alaykum. Mani ismim Shohista. Bolalar massaji Qushbegi filialini masteriman. Man med kollejni bitirib, massaj sohasiga qiziqish bildirib o'qiganman. Hozirda bolalar, imkoniyati cheklangan bolalar, o'spirin qizlar va ayollar massajistkasiman.